Assalomu alaykum. Gazana bos kanal muntazam ravishda kuzatib borayotgan ko'kalar. Shilayda nima yushab turibdi o'ylaysiz? Shilayda ham oppoqdan chiroyli izdan ekan, ancha-muncha buklanib qolar ekan. Muhimi shilayda emas. Aka bitta ochini ko'rsataylik. Qarab turinglar akalar. Yuliyilgan akalar. Juda pasaytirib o'ring. Bu ko'p suv bo'lib ketdi. Ko'rdilaringmi? O'chiring. Realni xohlaganingiz suv o'rasiz. Akalar, ustani professionali O'zbekiston bo'yicha, vodiy bo'yicha, hozir bu video Toshkent shahrida bo'lyapti. Adresini aytmaymiz, farqi yo'q, xohlagan joyda qilib beraveradi. Xohlasalar voqaga ham. Suvni kachilam, kirib bo'lsa, chang bo'lib qolsa yuvorsiz ham bo'ladi, degan darajada cho'tkilik qilib berishadi. Endi bizda yangilar, shu 10 davlat pasport sertifikatchasi bor, bosib qo'yish esdan chiqmasin, yo'qsa yangi bosib kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Ustamiz ishonchli garantiyali usta ishlarga javob beradi mana. Yubo'ygandan keyin ham mana qo'lim rang-pang ishtima chiqmayapti. U bexijolat. Xohlasalaring 20 minutdan keyin ham yana chiqarib yuboramiz. Mana hech nima bo'lmaydi. Endi chaympan bo'lishi mumkin, lekin atak hech nima bo'lmaydi. To'lig'ini boshladik bo'lmasam. Aka, bu doj deysi deyiladi, yana bir narsa deyiladi, mashinasi doj deysizmi? Bu variant shu traverting glukoy degan varianti. Glukoy degan varianti. Xo'p. Buni aka, xo'p. Qanaqa deb hisoblanadi? Qanday qilib berasiz? Bir ma'lumot bering, bu garantiyasi qancha bo'ladi? Bo'ladi. Yong'ir-pong'irlarga turishi qanaqa? Birinchi bo'lib garantiyasini bering. Buni garantiyasi endi devor ichidan zax yoki sho'r chiqmasa 5 yil 6 yilga garantiya turadi. Avvalo sho'r chiqmasa, g'ish sho'r bo'lmasa. G'ish sho'r bo'lmasa, pastdan betondan zax chiqmasa turadi. Ha. O'zi asli 10 yil 15 yil turadi. Endi garantiyaligisi 5 yil turadi. Ha. O'zi aslida 10 yil 15 yil berdi. Endi siz garantiya berishingiz 5 yilga javob. Faqat g'ish sho'rlashmagan bo'lsa bo'ldi. G'ish sho'rlashgan bo'lsa ham не только травинки, nima ham kiroshka ham. Kiroshka ham tushib ketadi, hali. Anjonda tosh suvoq deyishadi, bizda kiroshka deyiladi. Kiroshka ham tushib ketadi kerak bo'lsa. Ashuni ham hisobga olib qo'yasizlar. Xo'p, buni faqat ancha bir xil svetmi yo rangi har xil bo'ladimi? Rangi har xil bo'ladi. Bu hozir oppoqdan. Oppoqmi? Polirovkali bu. Polirovkali qilindi. Yaltiraydi polirovkadan keyin. Ha, o'z bilinyapti, mana manitlar yaltirayapti. Ko'rayotgan bo'lsalar, manitlar yaltirayapti. Polirovkali varianti. Endi buni polirovkasi variantlari bor. Keyin har xil fasonlari bor. Xo'p, bu taraf qanaqa bo'lgan? Bu tayyor bo'lmagan tarafimi? Tayyor bo'lmagan. Demak bu laki bo'lmagan. Bu tayyor bo'lgan varianti, bu tayyor bo'lmagan varianti. Xohlasa bunaqa qilib beraverasiz. Bundan tashqari yana boshqacha variantlari ham bormi? Faqat shu o'zimi yo boshqacha variantlari ham bor? Masalan, malochni, boshqa rang, hamma ranglari bor. Rangiga kelsak, fasoni ham har xillari bor. Palasa, g'ish, 3D hammasi bor. Bu endi hozir ходовой bo'lib turgan fasonda. Eng ходовойisi va chiroyli skromisi. Endi uzoqdan ko'rganda oppoq turibdi, yaqinroqdan ko'rganda o'zi ajoyib, hali o'zicha nima beryapti? Gul beryapti. Aha. Endi aka, bu juda ham katta obyekt bo'lyapti, malades. Ko'rinishlar ham yo'q zo'r. Endi buni qatgacha borib, usta nima ishlab bera olasiz? Qaysi viloyatlargacha? O'zbekiston. O'zbekiston bo'ylab farqi nima, to'g'rimi? Pulini bersa nima farqi bor? 10-15 kunda uyga kelib tursangiz bo'ldi, pul tashlab kelsangiz bo'ldi, xotin ham kechora veradi deydi. Albatta hazil. Akalar, ko'rib turasizlar, realni ustamiz, mana bu yerda yarim tayyor mahsuloti, mana bunday bag'larni ham ko'rsating. Mana bu tarafini ham sal salqinroqdan ham ko'rsating. Salqindan ko'rinish jihatlarini ham mana nur qaytyapti, optik qaytyapti, bilib turibsizlar. Bu akamiz hozir o'zi asli qayerdansiz, o'zi adres? Yangiqo'rg'on Buvaydadansiz, lekin hozir Toshkentda mana shu ishni qilib beryapsiz, to'g'rimi aka? Toshkentda ishlaymiz. Asosiy zakazlari juda ko'pi Toshkentda ekan, sababi yaxshi usta bor-u, shu hali yaxshi joydan arimaydi o'zi. Kim biladi shu gapni? Yaxshi usta yaxshi joydan arimaydi, yaxshi ustani hech kim qo'yib yuborgisi ham kelmaydi. Umuman gapi ishlari cho'tki ekan. Endi asosiysi mana ustakalarimiz o'zi ishlayotgan jarayoni, bu hozir bo'yalayotgan jarayoni, tepada akamiz ham ishlayaptilar. Mashina holatda bo'ladi. Aka, buni asosiysi mani o'zimga ham qiziqdi. Buni men uyg'uladigan bo'lsam, keling mana realniroq savol beraylik. Hop. Shpakilovka, pakilovka
oddiy suvoq bor-ku, qum suvoq deydimi? O'sha qum suvoqdan keyin nimalar qilishim kerak? Og'ini o'zingiz sizlar boshlab ketasizlarmi? Qum suvoqdan keyin o'zimiz boshlab ketamiz. O'sha yangi suvoq, qum suvoq bo'lganda, eski uylar bo'ladi-a, masalan, eski uylar bo'ladigan bo'lsa, o'zimiz ular qirlaydigan joyni qirib tushirib, kafilnikilik qilib, xullas shunaqa ishlovlari bor. Ha, kafilnikiliklar bilan o ishtobi hali keyin og'ana ketmasligiga narsalarni qilib berasizlar, hamma yo'q. Eski devorlarga shunaqa ishlovi bor. Xo'p, eski devor bo'lsa, yangi devor bo'lsa, shunday boshlab ketaveradi. Xo'p, endi men o'zim shuni qiladigan bo'lsam, sizlarga nima olib berishimga to'g'ri keladi, misol. Bizda endi mahsulotni hamma narsasi ichida. Xo'p. Mahsulot ichida o'zing olib kelasizmi yo o'zi olib beradimi? Yo, o'zimiz olib kelamiz biz. Xo'p. Mana shu yerda ham shunaqa misol uchun o'zimizdan eng pasi xizmati 6 dollardan ketaveradi, yo'q 15 dollargacha. Demak, 6 dollardan bu qanaqa hisoblanadi? 1 metrga necha metr? Qanaqa bu yo 1 ga 1 mi? Kvadrati. Ha, demak, kvadrati, ya'ni o'sha 1 metrga 1 metri eng arzoni 6 dollardan, ag'i yuqorisi qanchagacha boraladi? 15 dollar. 15, 16, endi 15 dollar deylik. 6 dollar eng arzon ekan dollarga hisoblaganda, nimaga buni aytib o'tyapmiz? Dollarga deganimiz ham to'g'ri bo'ldi. Qirg'izistondan, Tojikistondan, Turkmaniston atrofidan ko'rishatda o'zbek tilini biladigan jamiki inson borki, ko'radi. Demak, hamma joyga borib qilib beraveradi. Soqqasini bersanglar, nima qilib beraveraman deyaptilar. Ammo ishlari zo'r ekan. Ko'rib turibsizlar o'zlaring. Yana qaytini ko'rsatsam bo'ladi. Demak, o'zlaring hamma yoqda olib kelasizlar, qilib berasizlar, tayyor qilib turib, nolga qilib chiqib ketaverasizlar ekansizda. Ha, zo'r ham, ash joyi menga yoqdi. Boshingizni ham ortmas ekansiz, misol siz Rossiyadamisiz? Aka, dadangizga aytsangiz, dadangiz yoshi katta odam bo'lsa, uni olib kel, buni olib kel, qilmasa ekanlar, o'zlari pulini bersa, tayyor qilib beraverar ekan. Zo'r. Maladis. Rossiyadan turib pulni jo'natsangiz bo'ldi. Yo bo'lsa Koreyadamisiz, yo bo'lsa biznesmenmisiz, vaqtingiz yo'q, ishingiz bor. Lekin ustamizga telefon qilsangiz, ustamiz xohlagan joyga olib borib, xohlagan joylarning adreslarini aytsalaring, borib tayyorlab beraverar ekan. Lekin bu yerda lekin obyom juda ham zo'r. Mana kattagina, mana tiladigan bitta ko'rsatib o'tayapti. Mana mana shu yerlarni ham bo'yashdi. Zo'r joy ekan. Mana qoyinglar, hozir bo'yashdi bu. Xullas, hamma yo'g'ini garantiyasidan berishar ekan. Ikki suluy, suluy qilib, cho'tki qilib, hamma yo'g'ini moslab, o'zingizga didingizga moslab, xohlagan rangingizni qilib berishar ekan, xohlagan stilda qilib berishar ekan. Lekin mehnatlari arzir ekan, mehnatlari arzir ekan. Telefonda qanaqa ko'rinyapti bilmadim-u, lekin realniy hayotda cho'tki turibdi. Mana akalar, endi bir yuqoridan ham yuqorilarda ishlashayotgan jarayonni ko'rsatib o'tingiz. Sababi faqat pastda o'zini qilib qo'ygan tayyor joyini ko'rsatma deydi hollar ham chiqadi. Mana mana ko'rinishlarini qaranglar-da, mana yitirashini qaranglar. Oma gap yo'q ekan. Juda ham zo'r ekan. Xullas, behijolat mehnatlari zo'r ekan. Albatta yoqqan bo'lsa, like tugmachasini bosib kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Kimgadir yaxshi ustasini oqtarib yurgan bo'lsalaring, behijolat. Undan tashqari, yana ustalar bo'lsa, aloqaga chiqsalaring, mana shunday chiroyli qilib, gulli mehnatlaringizni o'zlaringiz reklama qilmaysizlar, reklama qilsalaring, zo'r effekt bo'ladi, foydasi bo'ladiki, zarari bo'lmaydi. Xullas, ko'rishguncha deb qolamiz. Ustamizga o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar, qani yaxshi ustami, yomon ustami? Kommentariyada albatta kutaman. Bizdan uzoqlashmanglar, ko'rishguncha deb qolamiz.